Navbatdagi savolimiz shunaqa bo'lyaptiki, men korxonamni omboriga dizel yoqilg'isi olib keldim tonnada dedi. Lekin uni spisat qilayotganimda litrda spisat qilishim kerak sarf xarajatini deyapti. Ya'ni buni o'lchov birligini o'zgartirish kerak programmada. Kontragent chot fakturani tonnada beryapti, tonnada kirim qildim, lekin buni men litrda aylantirishim uchun Adines programmasidan nima qilishim kerak deyapti. Demek, birinci pakupkadan şakillendirip alıyorduk. Yani pakupka, pastupleniye tavar uslubka kiramız. Şu yerden dabavit kılıp, yani GSM orkali distoplivanı satıp alıyorduk. Hatta bunu keçe satıp aldık. 15.09.2021. Eğer bir günde bu işten mal göçürsüyle sahatıya hamiyet veresler. Sahatını ertelep 9'da up geldik, deyilik. Kontragentga 3 nuqta bilan kirib, pastavchiliklar tanlaganlardan keyin shu yerda mana to'plivani so'raydi o'zi, yoqilxona tabavich qilib 3 nuqta bilan kirib, shu yerda material 10-30 mana distopliva deb kiritib oldik, shuni tanlaymiz. 30 tonna deyapti. Demak, mana 30 yozib qo'yamiz. 30 tonna. Narxi 1 tonnasining narxini o'rtacha 5 milyon so'm deb oladigan bo'lsak, hisobga to'g'ri bo'lish uchun mana programma indeksini ham hisoblab beryapti. Provesti qilamiz va provodkani ko'ramiz. Mana provodkada 10-30 omborimizda shakllanyapti. Bu yerda qo'shilgan qiymat solig'ini ham hisoblayapti. Okey, deb bosamiz. Endi programmada buni tonnadan litrga o'zgartirish uchun skladga kirib, skladda mana komplektatsiya nomenklatura degan joy bor. Shu yerga kiriladi. Sklad komplektatsiya nomenklaturaga kirib, dabavit qilamiz. Mana komplektatsiya degan joy bor. Sana o'sha kechagi sanani qo'yamiz. 15.09.2021, lekin sohatida juda e'tibor bilan kiritishingizlar talab qilinadi. Agar sohat 8 da qilib qo'ysangiz, programma nespisini deb chiqarib beradi. Chunki bizda 9 da kelyapti faktiki. Shuning uchun soatini 12 qilib qo'yasizlar, bir kunda qilsanglar. Nomenklatura degan joyga material 10-30 distoplivani tanlaymiz. 30 tonnani litrga taxminan aylantirib olamiz. Misol uchun 30 ming litr bo'ladi deb qo'yib olamiz. Ya'ni shu 30 tonnaga qarab. Endi bu yerda podbor degan joyga bosib olasizlar. Mana podborda doim ostatka bilan ishlaysizlar deb doim aytib ketyapman. Ostatka qo'yib olasizlar. Sizlarda qanaqa holat chiqadi? Birinchi navbatda kirganingizdan postpravishniyni postatga qo'yib olasizlar, keyin papkalarni ochib yorib, bu yerda filtrni qo'yasizlar, mana omboringizdagi bor narsani qo'yib beradi. Mana distopliva bizda 30 tonna turibdi. 2 marta bosib, buni 30 ta tanlaymiz. Okey deb bosamiz. Podbordni yopib qo'yasizlar, i provesti deb bosib, provodkani ko'rib qo'yasizlar. 30 tonna dizel yoqilg'isini programma mana litrga olib o'tib beryapti. Okey deb bosasizlar, yana okey deb bosasizlar. Mana omboringizni ham tekshirib qo'yasizlar bir qator.